assalomu alaykum millionlar o'yinining ishqibozlari sizlar bilan futbolning tezkor xabarlari bilan futbol tg kanali agar kanalimizda yangi bo'lsangiz qizil подписаться tugmasini bosing va layk tugmasini bosib qo'ying bugungi video roligimizni boshladik jose mavrio tottenhemdan iste'foga chiqarildi tottenhem klubi rahbariyati jamoa bosh murabbiyi joze maurinyoni istefoga chiqargani haqida xabar bermoqda banbaning yozishicha bosh murabbiy jamoaning qoniqarsiz natijalaridan keyin istefoga chiqarilgan ma'lumot uchun tottenhem so'nggi beshta uchrashuvdan faqat bitta o'yinda g'alaba qozondi 2 marta turang va mag'lubiyatga uchradi aprelning yakuniga olti tur qolganda mauriniyo shogirdlari 50 ochko bilan turnir jadvalda 7 o'rinni egallab turibdi o yetakchilaridan biri joyden sancho real qiziqishlar markaziga tushgan qrollik klubi skautlari uning o'yinlarini anchadan beri kuzatib kelishadi bu safar real joydan uchun barusiyaga jiddiy narx taklif etadi qaymoqranglilar angliyalikni o'z safiga qo'shib olish uchun 80 million yevroning bahridan o'tishga rozi bundan tashqari klub mariona Diasni ham ushbu transferga qo'shib bermoqchi shuningdek Sancho ga realdan tashqari ikki manchester klublari ham dagovorlik qilmoqda chi futbolchisi emerson yozgi transferlar oynasida inter klubiga o'tishi mumkin deya xabar berilmoqda shaxsan antoniyo kontening o'zi italiyalik futbolchini o'z tarkibiga qo'shib olmoqchi u london klubi murabbiyi bo'lgani paytda ham qanot himoyachisini roma safidan aristokratlar tarkibiga olib -ol, kelgan edi emerson shuningdek Juventus klubi ham qiziqish bildirmoqda futbolchining o'zi turin klubiga o'tishga qiziqmoqda eslatib o'tamiz 26 yoshli futbolchi ushbu mavsum APL ning atigi ikkita o'yinida maydonga tushgan Liverpool klubi yordgi transferlar vaqtida aston villa klubi hujumchisi olli wotkinsni olib kelmoqchi deya xabar bermoqda 25 yoshli futbolchi bu mavsum o'zining yorqin o'yinlari bilan bir qator grand klublar nazariga tushdi va u kelasi mavsum top jamoada boshlashi mumkin eslatib o'tamiz watkins bu mavsum aprelning 30-da o'yinida maydonga tushib o'z hisobiga 12 ta gol va 3 ta assistni yozdirib qo'ydi İtalyani, bir qator klublari yevropa super ligasida ishtirok etishi aniq bo'lgan yuventus milan va inter klublarini a seriyadan chetlatishni so'ramoqda nashrning yozishicha yevropa superligasi yaratilishi ortidan a seriyaning klublarining navbatdagi o'tkazilgan shoshilinch yig'ilishida atalanta verona va kalyari klublar rahbariyati a seriyaning uchta i̇şte grand klubi yuventus milan va interni chempionat o'yinlaridan chetlatishni so'ragan yurgin klob liverpul bosh murabbiyligi vazifasidan o'z arizasiga ko'ra ozod etildi tez orada ushbu xabar rasman tasdiqlanishi kutilmoqda avvalroq tottenhem murabbiyi joze maurino iste'foga chiqarilgan edi e'tiboringiz uchun rahmat bizda hozircha shular kanalimizga obuna bo'ling va bizni qo'llab quvvatlang